O'sha daraxt bir soniya oldin bu yerda yo'q edi. Brayanni bunga ishonch komil edi. Tun atrofni faqat osmonda yarim oy taratayotgan xira nur va guruhdagi fonarlarning o'tkir chiroqlari bilangina yoritib turardi. Shunga qaramay, Brayan o'sha daraxt avval bo'lmaganiga amin edi. Brayan va do'stlari bir soatdan beri o'rmon ichida adashib yurishibdi. Endi esa atrofga nazar solib, manzilni aniqlab olish uchun to'xtashgan edi. Ular bu yerda bo'lishining sababi ham boshqa telba yoshlar qiladigan ish kabi. Xavfli bo'lsa ham qiziq edi. O'tgan haftada bir sayyoh butun boshli lager joyini butunlay tashlab ketilgan holda topdi. 3 ta uyqu xaltasi hanuz chodirlarda, ammo egalaridan asar ham yo'q. Topilgan yagona dalil lagerdan yarim chaqirim narida joylashgan, ezilgan daraxt yonidagi katta qon dog'i edi. Bu hodisa haqidagi xabarlar mahalliy aholiga o't kabi tarqaldi. Brayan va uning do'stlari esa bedarak ketgan lagerchilar va o'rmondagi g'alati maxluq haqidagi mishmishlar ortidan telbalarcha qiziqish bilan bu joyga kelishgandi. Kunduzi bu fikr zo'r sarguzasht bo'lib tuyulgan. Ammo tun tushgach va bu yerda bo'lmasligi kerak bo'lgan daraxt birdan paydo bo'lgach, hammasi o'zgardi. Brayanning chirog'i o'sha aybdor daraxtga urilib qaytdi. Bu masofadan tafsilotlarni aniq ko'rish qiyin edi. Lekin u shu o'rmondagi boshqa qattiq, dag'al daraxtlardan farq qilmasdi. U faqat bir qismini ko'rar. Qolgan tomoni butalar va bevosita uning qo'lida turgan ulkan iman tanasi bilan berkinib qolgandi. "Hey, hey!" dedi Brayan ovozini past qilib pichirlab. Nega bunday qilayotganini o'zi ham bilmasdi. Axir daraxtlar eshitolmaydi-ku. "Kelinglar, buni bir ko'ringlar." Do'stlarini yoniga chaqirish uchun u bir necha bor urinishiga to'g'ri keldi. Guruhning hammasi sho'xlik qilib bir-birini qo'rqitib, shu choqqacha hech qanday natija bermagan o'sha sirli maxluq ovozini rosa zavq bilan davom ettirishayotgandi. Ammo bunday o'yin ham zerikarli tus ola boshlagan. Qorong'u, tinch, qo'rqinchli o'rmonning jozibasi allaqachon yo'qolgandi. "Ana o'sha daraxtni ko'ringlar, u avval yo'q edi." Brayanning do'stlari kinoyali kulgularini yashirishga ham urinmadi. "Jiddiy gapiryapman. Hech bo'lmaganda men sizlar kabi ahmoqlik qilmay, atrofga qarab ketyapman." Shu paytga kelib guruhdagilarning qolganlari ham uning past ovozda boshlagan suhbatiga e'tibor bera boshlashdi. "Yaxshi, borib shu qo'rqinchli daraxtingni ko'rib kelaman", dedi do'stlardan biri va daraxt tomon yugurib ketdi. Brayan uni to'xtatmoqchi bo'ldi, ammo u Brayanning qo'lini itarib yubordi va kulgancha daraxt tomon bemalol yurishda davom etdi. O'sha daraxtda nimadir noto'g'ri edi. Brayan buni his qilardi, ammo u buni tan olishni yoqtirmasdi. Daraxtni o'zi tekshirishga jur'ati yetmadi-ku axir. Bundan tashqari, balki do'stlari haqdir. Hech qanday g'alati narsa yo'qdir. Brayan bu daraxtni shunchaki avval payqamagan bo'lsa kerak. Brayan yo'lni chirog'i bilan yoritib turar. Do'sti esa nihoyat daraxtdan bir necha qadam nariga yetib borgandi. Oldini to'sib turgan katta eman sabab daraxtning faqat bir qismi ko'rinardi. Lekin yaqinroq kelganda, u o'rmondagi boshqa ingichka, g'adir-budur daraxtlarga juda o'xshab ketishi aniq bo'ldi. Hatto uning tanasi yer yuzidan bir necha metr balandlikda ikkiga bo'lingandek ko'rinardi. Eng qizig'i, daraxt tanasidan yuqoriga eman shoxlari orasiga qarab ketgan joylari na bir shox, na biror narsa bilan o'rangandi. Bu albatta g'alati daraxt edi, lekin bu o'rmon daraxtlarga to'la. Ulardan ba'zilari g'alati bo'lishi tabiiy. Do'st keskin harakat bilan ortga burilib dedi: "Odamning asabi bilan o'ynamang. Bu shunchaki ingichka oddiy bir daraxt-ku." Guruhning qolganlari esa odam o'ldiradigan daraxt haqida hazillar qilib, Brayanni masxara qila boshladi. Brayanning yuzi qizarib ketdi. "Bilasanmi sendagi muammo nima? Tasavvuring haddan tashqari kuchli. Xuddi bir safar Bigfootni ko'rdim deganing kabi. Bunday narsalar yo'q-ku, Brayan." Brayan ko'zini pirpiratdi va bir lahzalik chaqqon harakatda do'sti yo'q bo'lib qoldi. Brayanning fonari do'sti bir soniya oldin turgan joyda tushdi, ammo u yer endi bo'm-bo'sh edi. Yagona harakat daraxt shoxlarining qaltirashi. Go'yo ulardan nimadir juda katta va tez o'tib ketgandek. Endi esa joyiga qayta jim o'rnashayotgandek edi. So'nggi sukunat. Bir zumdan keyin esa nimadir ho'l, mayda yomg'ir tomchisiga o'xshash narsa Brayanning yuziga sachradi. Haqiqatni anglashdan titrab ketgan holda Brayan qo'lini yuziga tekkizdi. So'ngra barmoqlarini fonar nuri ostiga olib tushirdi. Qon. O'rmon ichida favqulodda ogohlantirish tizimiga o'xshash g'alati sirena tovushi jaranglab yubordi va Brayan qo'rquvdan muzlab qoldi. U avval daraxt deb o'ylagan narsa asta-sekin jonlana boshladi. Daraxtning tanasi yer ostidan ko'tarildi. Tana ikkiga ajraldi va Brayan nihoyat tushundi. Bu daraxt tanasi emas. U fonarni yuqoriga, tobora kuchayib borayotgan dahshat bilan yo'naltirdi. Bu oyoqlar edi.
Ular yerga chuqur botgan joydan sug'urilib chiqdi. Ulkan, ingichka oyoqlar qadam tashlayotgandi. Maxluq nihoyat daraxtlar shoxlari orasidan boshini chiqarganida Brayan uni butun tanasini ko'rdi. Bu haqiqiy maxluq edi. Uning ulkan, bir qarashda sinib ketadiganga o'xshash uzun oyoqlari ozg'in gavdasini ko'tarardi. Ikki ulkan qo'llari bor edi. Ular ham xuddi oyoqlari kabi g'ayritabiiy uzun, o'rgimchaknikidek ingichka, suyakdan iborat panjalarda tugardi. Qo'llaridan biri shu qadar past osilib turar ediki, maxluq yurayotganda yerga tegib ketardi. Ikkinchisi esa bir narsani maxluqning ikki og'zidan biriga tiqayotgandi. Bu og'izlar baland ovoz chiqarayotgan signal karnaylariga o'xshash uzun kolonka shaklidagi tuzilmaning uchlarida joylashgandi. Endi Brayan aniq ko'rib turardi. Maxluqning og'ziga tiqilayotgan narsa uning do'sti edi. Ikkinchi og'iz esa vahshiyona elektr chinqiriq chiqarar. Ovozining kuchi Brayanning sezgilarini butunlay bosib tashlardi. Ikki kishi bir tomonga yugurdi. Yana biri qarama-qarshi tomonga otilib ketdi. Shu payt Brayan ham o'ylab topgan yagona rejasini bajardi. Yonib turgan fonarni o'rmon ichiga uloqtirdi-da, daraxt orqasiga yashirindi. U maxluq nurga chalg'ib, uni ko'rmaydi deb umid qildi. Maxluq chindan ham o'ljaga uchgandek tuyuldi. Brayan titrab daraxt ortiga suqilgancha turar. Maxluq esa uning yonidan o'tib ketdi va fonar tomon yo'naldi. U kamida 30 fut bo'yiga ega edi. Ulkan, vahshiy, ammo g'ayritabiiy chaqqon. Shuncha kattaligiga qaramay, u deyarli ovoz chiqarmasdi. Faqat harakatlanayotganida atrofdagi daraxt shoxlari larzaga kelardi va albatta o'sha dahshatli elektron chiyilloq yaranglab turardi. Brayan daraxt tanasi ortidan sekin qaradi. Maxluq fonar uloqtirilgan tomonga kirib ketayotgandi. Biroq bir zumda Brayanning ichi muzlab ketdi. Maxluq fonar yonidan yugurib o'tib ketdi. Demak, u chalg'imagandi. U butunlay boshqa yo'nalishga qochayotgandi. Navbatdagi qurbon tomonga. Brayanning fikrlari yashin tezligida chopdi. U maxluqni chalg'itish uchun baqirmoqchi, o'ziga jalb qilmoqchi, do'stini himoya qilmoqchi edi. Lekin u hech narsa qilmadi. Unda buncha jasorat yo'q edi. Bir necha soniyadan keyin maxluqni ko'rish imkoni qolmadi. U qalin o'rmonlar orasida g'oyib bo'ldi. Shundan keyin Brayan yugurdi, ammo maxluq ketgan tomonga emas, do'stiga yordam berish uchun ham emas. U boshqa ikki do'sti qochgan yo'nalish bo'ylab yugurdi. U butun kuchi bilan butalar orasidan chopib kelarkan, ulardan biriga urilib ketay dedi. Ikkalasi ham zo'rg'a o'zini bosib turganga o'xshardi. Ammo ular nega hanuz shu yerda? Shunda Brayan tushundi. Ular ortga qaytib, Brayanni o'zi qila olmagan jasoratli ishni qilishga, boshqa do'stlarini qutqarishga kelishgan. Brayan qilgan ishi uchun o'zini aybdor his qildi. Birdan o'rmon ichida kuchli sirena yangradi va uzoqdan kelgan keskin qichqiriq eshitildi. Demak, maxluq do'stlarini ushlagan edi. Bu safar guruh sira ikkilanmadi. Hammasi bir yo'qlama qochib ketdi. Ammo Brayan tezda bir haqiqatni anglab yetdi. Ular mashina turgan joydan teskari tomonga yugurishayotgandi. Yaxshiyamki oldinda yo'l bor. Ular kimnidir to'xtatib yordam so'rab, o'rmondan chiqib ketishlari ham mumkin edi. Bu dahshatli narsa nima bo'lsa ham, undan iloji boricha uzoqroq qochish kerak. Avtoturargohga boradigan egri-bugri yo'l o'rmon bo'ylab aylanib o'tardi. Yana bir necha 100 yard va yo'l ko'rinishi kerak bo'lardi. Balki hech bo'lmaganda biroz omad ham ularga kulib boqardi. Ular yetib borgan yo'ldan mashina o'tishi kerak edi. Maxluq ular ortidan kelayotganini Brayan aniq sezdi. Lekin u hayoti uchun yugurarkan, ortga qarashga ham qo'rqmadi. Do'stlari oldida edi va shoxlar ularning yuziga va tanasiga urilib ketayotgandi. Brayan yuzlab mayda chandiqlar bilan qoplangan edi. Ammo u buni e'tiborsiz qoldirdi. Eng muhimi, u yugurayotgandi va barcha e'tiborini oyoqlarini iloji boricha tezroq harakatlantirishga qaratdi. Nihoyat, Brayan oldinda daraxtlar orasidagi to'silishni ko'rdi. Ajoyib tasodif. Shu yo'lda ikki chiroq ular tomon qarab harakatlanayotgandi. Brayanning do'stlaridan biri yiqilib tushdi. O'zi esa barglar bilan qoplangan yerga ag'darildi. Boshqasi esa ularni panika ichida ortda qoldirib, yugurishda davom etdi. Brayan uni tezda ko'rdi va yana yugurishga undadi. Ular harakatlanishi kerak edi. Maxluq shubhasiz ular ortidan kelayotgandi. Uning ulkan qadamlari yugurmasa ham shubhasiz odamlar uchun yetarlicha tez edi. Birini qo'lidan tortib, yarim qadam tashlab Brayan ikkalasini ham oyoqqa turg'izib, yana harakat qilishga muvaffaq bo'ldi. Ko'zlari oldida yaqinlashayotgan transport vositalaridan kelayotgan yorug'likka mahkam tikildi. Oldinda bo'lgan do'sti yo'lning orqasiga chiqdi
Mashina haydovchisiga unga urilmaslik uchun biroz vaqt qoldirdi. Mashina qattiq to'xtadi va g'azablangan haydovchi chiqdi. O'rta yoshli, sochlari to'kilib qolgan, uni so'kayotgan erkak. "Bola, esing joyidami? Men seni urib o'ldirishim mumkin edi." Shunda erkak uning ahvoliga e'tibor qildi. Kir bo'lib ketgan jinsi shim, yirtilgan kiyim va shoxlar va tikanlar orasidan yugurishdan qolgan yuzlab chandiqlar. Bir necha soniya o'tib, Brayan o'rmondan chiqib keldi. Tortilib, sudralib, charchagan do'stini ham o'zi bilan olib chiqdi. Uchalasining ham holati shunday edi. Go'yo ular to'g'ridan to'g'ri do'zaxdan yugurib chiqqandek. "Bu yerda nimalar bo'lyapti? Siz bolalar qayerdan keldingiz? Qorong'uda nima qilyapsiz?" Uchovlari tushuntirish uchun so'z izlashga harakat qildi. Ammo panikada ular faqat quyidagi so'zlarni ayta oldi. Mashinaga borishimiz kerak." "Hozir, bir daqiqa to'xtang. Siz uchalangiz, menga aytishingiz kerak. Bu yerda nimalar bo'lyapti va nega yo'lga yugurib chiqdingiz? Jinni bo'lganmisizlar yoki bu bir o'yinmi?" Brayan tushuntirmoqchi bo'ldi. Lekin o'rmon ichidan yugurib chiqqanidan shunchalik charchaganki, u faqat shuni ayta oldi. "Mashinaga borishimiz kerak." Ana shu payt havo orqali g'alati shivirlash ovozi eshitildi. Undan keyin esa metall sinayotgan dahshatli shovqin keldi. Yuk mashinasining g'ildiragi kattaligidagi tosh mashina kapotiga kelib tushdi. Dahshatdan ularning hammasi daraxtlar uchi qimirlayotganini kuzatdi. G'alati sirena tovushlari intensivlik bilan oshib borardi. Bu maxluqning yaqinlashayotganidan darak berardi. Brayan yugurish kerakligini bilardi. Lekin qancha harakat qilmasin, oyoqlari unga quloq solmadi. U katta shoxlar qatoridan chiqib, nihoyat o'zining dahshatli ulug'vorligi bilan namoyon bo'ldi. Brayan haq edi. U taxminan 30 fut balandlikda turardi va uning dahshatli qaddi Brayan tarix darsida ko'rgan ozib-to'zib ketgan urush qochqinlari suratlarini eslatardi. Bir lahza davomida u g'alati, buzilgan elektron shovqinlar chiqarib, guruh ustidan g'uvillab turdi. Chap qo'lida nimadir ushlagan edi. U esa pastga tushib, ho'l va og'ir gumburlash bilan yerga quladi. Mavjudotdan ko'zini uzgan Brayan endi asfalt ustida yotgan notanish, qorong'u modda uning do'stlarining parcha-parcha bo'lakka aylangan jasadi ekanligini anglab yetdi. Shu payt birdan go'yo ulkan elektron hayqiriqdek maxluq guruh tomon dahshatli uvillagan sirena bilan hujum qildi. Shovqinning kuchidan Brayan bukchayib qoldi. Qo'llarini quloqlariga bosgan holda bu chidab bo'lmas uvillashni to'sishga urinardi. U ham atrofdagilar ham baqirayotganini bilardi. Ammo quloqni teshuvchi sirena ichidan o'zini ham eshita olmasdi. Bu uning hayotida eshitgan eng baland shovqin edi. Butun borliqni larzaga solib, hatto shu kuchdan parchalab tashlayotgandek tuyulardi. So'ng birdan sukunat. Brayan hech narsani eshita olmasdi. Ammo havoni titralib kelayotgan ulkan shovqinlarining tebranishi hali ham uni urib o'tardi. U do'stlari va yo'ldan o'tib yordam berishga to'xtagan begona odamlarning yerda bukchayib, og'riqdan tipirchilab yotganini, og'izlari esa ochilib qichqirayotganini ko'rdi. Ammo hech birining ovozi yo'q edi. Quloqlarini berkitishga tirishib, ichiga suqib yuborgan barmoqlari orasidan issiq qon oqib tushayotganini sezardi. Shu mahal Brayan ulkan maxluqning oldiga 2 qadam tashlaganini his qildi. Cho'zilgan skeletga o'xshash, sarg'ayib ketgan, go'shti quruq va mumyolangan uzun barmoqli ikkita qo'l yuqoridan pastga cho'zilib, Brayanning do'stlaridan birini va mashinani to'xtatgan begona odamni tutib oldi va ko'zdan yo'q qildi. Brayanning boshqa do'sti esa maxluqning sirenali bosimi va kuchidan orqasiga yiqilib tushgan. Endi esa u tepada g'ujanak bo'lib turgan maxluqqa qaramoqda va ovozsiz qichqirmoqda. Dahshatdan ko'zlari kattalashgandi. Shu zahoti ulkan oyoq bo'shliqni yorib tushdi va uning do'stini abadiy jim qildi. Brayan hech narsani eshitmasdi, ammo oyoq urganidagi zarbani butun vujudi bilan his qildi. Do'stining hayoti shu bir zarb bilan ezilib ketdi. Keyin ikki tomondan havo oqimi va ikki kichik gumb ovozi kabi zarba eshitildi. Brayan qarab ham o'tirmadi. U bularni uning do'sti va yordam bermoqchi bo'lgan begona odamning parcha-parcha qoldiqlari ekanini bilardi. Sirena hayqiriqning dahshatli to'lqinlari yana Brayan ustiga g'uldirab urila boshladi va unga qarash shart emasdi. Maxluqning quruq, suyakdek qo'llari endi uni tutmoqchi bo'layotganini sezib turardi. Bu o'sha sirena bosh. Va o'sha kechada Brayan ham, do'stlari ham uning bir narsasini bilib olishdi. Uni yengib bo'lmaydi.
uzoqdagi o'tkir sirenalar bu nafaqat uning kelayotganidan darak, balki halokat ogohlantiruvi. Agar siz uning quloqni yirtuvchi uvillashini va g'alati, shovqinli sirenasini eshitsangiz, shuni bilingki, ikki yo'l bor: yugurish yoki o'lish. Bugun biz sizlar bilan mashhur mahalliy afsona Sirena Bosh haqida gaplashamiz. Bu SCP fondiga rasman kirmasa ham, SCP-6789 nomi bilan tanilgan. Ha, sirli va g'alati ko'rinishi bilan mashhur o'sha odamsimon mavjudot. Hammaga salom. Men o'chirg'ichman va men bugun Dr. Bobning o'rniga sizlarga bir qo'rqinchli afsona Sirena Bosh haqida aytib beraman. Ko'rinishidan u 40 fut, ya'ni 12 metr. Suyaklari ko'rinarli darajada ozg'in. Terisi esa mumyonikidek quruq va zanglagan metal rangiga o'xshaydigan odamsimon mavjudot. Uning qo'l-oyoqlari farqli ravishda juda uzun va ingichka. Qo'llarining uzunligi oyoqlariniki bilan teng. Kaftlari esa katta va suyakli. Uning normal boshi va bo'yni yo'q. Uning o'rniga unda ingichka go'shtli ustun, unga yopishgan ikkita sirena va bir nechta qora simlar bor. Simlar uning yelkasiga va bo'ynigacha cho'zilgan. Sirenalar uning tanasidagi yagona metal qismi va ular uning tanasiga tomirlari bilan jipslashgan. U boshini xuddi ukki kabi 360 gradusga bura oladi. Ayrim rasmlarda uning sirenalari tishli, labsiz, odamnikiga o'xshash jag'lar va uzun, yig'iladigan ilonnikiga o'xshash til bilan tasvirlangan. Bu sirenalar ishlaydimi deb o'ylagandirsiz. Aytsam ishonmaysiz. Ular ishlaydi. Ular turli ovozlar chiqara oladi. Baland shovqin, musiqa, suhbatlar va hatto favqulodda e'lonlar ham. U yana o'ljasining yaqinlarining ovozini ham o'xshata oladi. Ularni jalb qilish va tuzoq qo'yish uchun. Bilganingizdek, Sirena Bosh juda agressiv, xavfli va shafqatsiz va mohir ovchi. O'lchamidan kelib chiqib, Sirena Bosh juda kuchli deb ishoniladi. U daraxtlarni yoki boshqa obyektlarni osongina vayron qilishi mumkin. Uning ongi borligi ham tasdiqlangan. U o'rmonda niqoblanishi va yashirincha odamlar ovozini chiqarib, o'ljasini jalb qilishi mumkin. Sirena Boshning aqli yana nimalarga qodirligi hali noma'lum. Tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra, u o'z turining so'nggi vakili va yashab qolishga bo'lgan intilishi juda kuchli. Balki uning niqoblanishi boshqa mavjudotlardan himoyalanishi uchun kerakdir. Ammo bu ham tasdiqlanmagan. Sirena Bosh nafaqat sizni do'stingizning ovozi bilan tuzoqqa tushirishi, balki o'zining ovozi bilan qurbon ovozini yashirishi ham mumkin. Bu unga hech kim yordamga kelmasligiga ishonch hosil qilishi uchun va u o'ljasini shoshirib qo'yishi natijasida muvaffaqiyatli ov qiladi. Ha, bu biroz yovuzlik. Sirena Bosh ba'zan o'ldirgach, ko'plab jasadlarni qoldirib ketadi. Teoriyalar u bu ishni ko'ngilxushlik uchun qilyapti deydi. Ammo bu teoriyalar ham tasdiqlanmagan. Yo'qolgani haqida xabar berilayotgan ko'plab odamlar Sirena Boshning o'ljasiga aylangan bo'lishi mumkin. Nega Sirena Bosh bunday noodatiy ov taktikasini ishlatishi haligacha noma'lum. Sirena Bosh odatda shahar chetida va o'rmonlarda uchraydi. Sirena Boshning qurbonlari ko'pincha adashgan sayohatchilar, chang'ichilar va hatto bolalar bo'ladi. Sirena Bosh daraxtlar bilan oson birlashib keta olishi sabab ko'pchiliklar hatto uni payqamaydi ham. U istalgan vaqtda o'ljasini o'ldirishi yoki uni olib ketishi mumkin va bu vaqtda uning sirenalari o'ljasini yaqinlarining ovozini eshittirib turadi. U kunlab qimirlamasligi va atrofdagi tabiatga birlashib ketishi mumkin. U hatto shiftga ham tirmashib olishi va ovoz yetkazish qurilmasiga o'xshab niqoblanishi mumkin. Sirena Bosh qotib qolgan holda harakatlanadi va harakatlari deyarli umuman shovqinsiz. 1966-yilda Sirena Bosh ilk bor ko'rinish bergan. Bir oila Arizona cho'lida sayohatga chiqqanida ikkita telefon ustunida Sirena Bosh suratga olingan. Ikkinchi marta esa uni ro'porosa 30 yildan keyin ko'rishgan. 1995-yil 16-iyul Brian va uning do'stlari Tanyak Krek o'rmonlarida sayr qilib yurishganida Sirena Bosh ularni tuzoqqa tushirgan. Brianning aytishicha, uning do'stlarini ulkan maxluq o'g'irlab ketgan va ulkan qadam tashlab ketayotganida do'stlarining ovoziga taqlid qilgan. Brian bir necha jarohatlar bilan tirik topildi, lekin uning barcha do'stlari g'oyib bo'lgandi. Ular Sirena Bosh tomonidan olib ketilgan yoki o'ldirilgan. Umumiy hisobda 9 ta Sirena Boshga guvoh bo'lganlar haqida hisobot bor. Masalan, Sirena Boshning bir rasmida u Indiana ko'chalarida odamlar yo'qolishini boshlagan hududda aniqlangan. Ammo bular Sirena Boshning ilk tasvirlari emas. Shimoliy Amerikaning ko'plab qadimgi g'orlarida Sirena Bosh va ibtidoiy odamlar jang qilayotgani tasvirlangan rasmlar topilgan. Bu shuni anglatadiki, Sirena Bosh yerdagi yangi turdagi mavjudot emas. Hatto Sirena Boshga o'xshash boshqa mavjudotlar ham bo'lishi mumkin. Ayrim qismlari undan biroz farq qilsa ham, yoki bir teoriyaga ko'ra, ular atrof muhitga moslashish uchun ko'rinishini o'zgartirgan Sirena Bosh bo'lishlari ham mumkin.
Masalan, bir suratda sirena boshning sirenalari o'rnida yo'lchiroq bo'lgani tasvirlangan. U boshqa yo'lchiroqlarga qo'shilib ketish uchun yo'l chetida turardi. Demak, sirena boshda turli qiyofaga kirish qobiliyati bo'lishi ham mumkin. Bu unga yaxshiroq niqoblanish va ov qilish imkonini beradi. Ammo yana bir teoriyaga ko'ra, sirena bosh berkinishdan ko'ra urushishga moyil tur hisoblanadi va unga o'xshash mavjudotlar ko'p bo'lgani va hozirda noma'lum sabablarga ko'ra qirilib ketgani va sirena bosh o'z turining so'nggi vakili ekanligi aytiladi. Shuning uchun sirena bosh oziqlanish va tirik qolish uchun doim ko'chib yuradi. Tekshiruvlar sirena boshni juda xavfli ekanligini ko'rsatadi. Noma'lum sabablarga ko'ra, u mahalla yoki qishloqdagi juda ko'p odamlarning quloqlari va ichki to'qimalariga shikast yetkazish yo'li bilan o'ldirishi, ba'zan hatto odamlarning ichki organlarini sug'urib olishi ham mumkin. Sirena boshning bu qobiliyati maxsus ovozlar chiqarishidanmi yoki shunchaki baland ovozlar sabablimi, bu hozircha noma'lum. Bu holatda u jasadlarni olib ketmaydi. Va bu shuni anglatadiki, sirena bosh bir guruh odamlarni ham hech bir maqsadsiz o'ldirishi mumkin. Va bu juda g'alati. Chunki u avval hech qachon bu qadar yirik hujum qilmagan. Faqat kichik guruhlar va yakka shaxslarni ta'qib qilishi va o'ldirish bilan cheklangan. Sirena boshning ko'p sirenali versiyalari ham bo'lishi mumkin. Uning harakatlariga bir qarang. Sirena boshning o'ta kuchli va aqlli mavjudot ekanligiga zarracha shubha yo'q. Bu esa unga qurbonlarini osongina qopqonga tushirish imkonini beradi. Bugungi video sizga yoqdi degan umiddaman. Loyihamiz rivojiga moliyaviy hissa qo'shmoqchi bo'lsangiz, izohlarni ko'zdan kechiring. Agar moliyaviy mustaqil bo'lmasangiz, shunchaki like bosish va kanalga obuna bo'lishning o'zi ham kifoya. Kanaldagi boshqa videolarni ham ko'zdan kechiring. Ishonaman, sizga yoqadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.